Moskvada выходной kunlaringiz dam olish uchun теплоход ga borsangiz bo'ladi. Bilet kassadan olsanglar, 1000 rubl ekan boshlanish narxi, lekin Kiyevskiy metroda eng katta anaqasi, bilasizlarmi, остановка si bor. Birinchi metro tarafdan kelganinglarda birinchi kassadan oladigan bo'lsanglar, ustiga chiqadigan katta теплоход deydimi, xullas, kemachani ustiga chiqasizlar o'zimizni tilda. Ikkinchi kassani oldiga boradigan bo'lsanglar, shunda nima, terminal, как kartani urasizlar, metroga necha pul to'lasanglar, 70 rubl bilan kirib ketasizlar. Lekin unda haligi bir qavatlik, usti yopiq kemachani ichiga chiqishinglar mumkin ekan. Shuning uchun ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketayin. Moskva bo'ylab теплоход остановка lari juda ham ko'p, lekin man aynan Kiyevskiy metrodagisini bilganim uchun sizlarga ham aynan shu joyi tavsiya qildim. Теплоход ustida qancha vaqt yurishingiz olgan biletingizga yarasha ekan. Eng ozi 3 ta остановка, ko'pini bilmadim, juda ham ko'p bo'lsa kerak. Biz aynan 1000 rubllik bilet uchun 1 soat 20 minutdan ko'proq vaqt Moskvaning eng центр joylaridan yurib o'tdik. Ya'ni Moskva City, Kreml, гостиница larni oldidan, xullas, manimcha, достаточно yetib ortardi. Обратно uchun ham bilet olsangiz bo'lar ekan. Men tavsiya qilgan bo'lardim, faqat bir tomonlama bilet olishingizni. Hammasida ham emas, ba'zi bir теплоход larning ichida oshxonalari ham bo'lar ekan, lekin ovqatlarni men tavsiya qila olmayman. Halol ovqatlari yo'q deyarli. Undan tashqari, ichkarida rasmga ham olishar ekan. Rasm ixtiyoriy, agar olib ketishsa ham rasmni puli 1300 rubl ekan. Olmaslikka ham haqqingiz bor. Yo'q, yoqmadi deb tushib ketaversangiz ham bo'laveradi. Videoni aynan Moskvada birga borishni istagan yaqin insoningizga yuborib qo'ying, layk bosib, menga obuna bo'lishni ham unutmang. Moskva hayotidan ajoyib videolarni sizlarga doimo ulashib boraman.